Sizlarga bir narsalar ayt. Qaramoz bola, ya barakalla. Hey, hey, hey! Hey, hushyor bola! Hey, parvoz bemalol mana bunday bir qavat trost ustida chordana qurib o'tirsa bo'ladi. Rosa charchab ketsa cho'zilib yotsa ham bo'ladi. Hey, hey, oyoqlarini almashtirib yotsa ham bo'ladi. Hey, ikkala oyog'ini trosdan uzib yotsa ham bo'ladi. Ha, qarsak chalsak ham bo'ladi. Ey, yashasin, yashasin Sherdobi. Hey, mashaqqatsiz.